Assalomu alaykum. Zamonaviy mebel tomonidan ishlab chiqarilgan navbatdagi modelimizda kreslo 3tasi 1da. Bu modelimizdan qulayligi ham stol bo'ladi, ham kreslo bo'ladi, ham krovatga foydalanasizlar. Hozir sizlarga ko'rsatib beraman. Mexanizmlari rossiyskiy mexanizm. Pufiklarini qo'shgan holatida krovat bo'ladi. Yana yaxshi xususiyati buni sandoqli qiyamiz. Nima kerakli narsalar bo'lsa joylab qo'yasizlar. Parallellar 22 plotnostda sifatli. Razmeri keladigan bo'lsa, uzunligi shu turishida 1.20, krovat holatida eni 90, uzunligi 2 metr. Padushkasidan yostiq qilib ham foydalansangiz bo'ladi. Materiallari Polsha materialida, o'zingiz xohlagan rangda tayyorlab beramiz. Ishlashlari yengil. Karkaslari baquvvat. Bu holatini ko'rdinglar. Endi stol parta holatini ko'rsataman. Mana ushlaydigani bor. Mana shunda tortsanglar, mana parta holati keladi. Mana bu padushkasini devorga shunda qo'ysanglar bo'ldi. Bemalol o'tirib, stol razmeri 1.20 ga 80 laminat MDF da baquvvat qilib ishlaganmiz, cho'kmaydi. Shuydi bemalol. Bu yo tarafda ham bu pufikdan o'tirib foydalansa bo'ladi. Mana 2 kishi bolalaringiz uchun misol uchun olib bersanglar, u yoqda bu yoqda o'tirib dars tayyorlasa bo'ladi. Buyurtma asosida tayyorlab beramiz Toshkent shahrida. Ko'rsatilgan raqamlarga bog'lanishingiz mumkin. Yozib qoldiramiz. Fikringiz bo'lsa kommentariyada yozinglar. Bu modelimizni YouTube sahifamizga joylaymiz. Zamonaviy mebel xonadoningiz ko'rki.